Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 25 noyabr, mana bugungi natijalar. Sakkizta. Sakkizta bo'libdi akamizda, mana. Hatto ham uchtami, to'rtta bor ekan. Lupullo aka. Ochyapti rasm. Murodjon aka, bunday ko'tarib yuboring endi. Murodjon, ko'rsatingchi. Murodjon o'zingiznikimi? Zokir akamniki bu. Nechta bo'ldi? Sakkizta. Sakkizta bo'libdi mana. Ulug' bo'lsin. Akamniki to'qqizta, birinchi o'rin. Lupulloga bitta ko'rsatib qo'yamiz endi. Baliqda aka. Azamjon aka, sizdan yo'qmi? Ana, Azamjon aka, siz ham shu endi balig'ingizni. Eh, aka, qulluq bo'lsin. O, naryoqdan ham uchtami, to'rtta bor ekan. Azamjon aka, qani siz? Ko'rsataymi? Ko'rsatingchi, aka. Maniki uchta xolos. Bu safar kichkina. Azamjon aka, sizdan so'rashyapti, Azamjon yo'qolib ketdi deyishyapti. O'qiyapsizmi, aka? Mana kelaverasizlar, u yo'llardan ham bor akalar. 91 326 27 28 ga telefon qilib kelaverasizlar. Telefon qilmasdan Telegramga yozsalar ham gruppaga qo'shib qo'yilaveradi. Kelaverasizlar.